Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana bugun Kalxozobod Guliston bozoridamiz. Marhamat, tomosha qilib, bitta laykni bosib qo'yasizlar. Barodarim, mana qaror dorim дар молбозори Гулистон. Ноҳияи Калхозобод, Гулистон бозор. Mana якум гов сода шид. To'g'ri 18 000. Дуюм ё сеюм гусала. Шашта шир. Шашта шир дошта. Гусалаш г'уножи. Navzo'ydagi moli yosh. Xo'p. Ayqafosh. Buni gusalash. 18 000 to'g'ri hisob shid. 18. Gusalador. 25 000 ҷой шидиш меояд. 22 000 кадеста меояд. Nechi? Komil nechiga chiqdi? 23 ming to'g'ri? 23 000 kadar. 25 000 joy shidish mеояд. Duyum gusala, gusalash вообще конкретно bilan lekin g'urunji. Bizoni bundan qiling-da. Gusalalarni yo'q qilish. Abduxayrni glavniga qo'ying shuni. Gap yo'q. Bunday suratda ham yaxshilab Mana shunday. Tamom, shundan surat olib talayveramiz. Nechi bo'lsa berasiz bu? 25 dan 500 dan kam dedim. Shu 24 dan bering. Bola keladi. Ko'rsatmaydi. Bizda Nechta suti bor? 8ta 9ta. 8 dan nuqta shir bor. 25 ötürmedi, 27 dedi. 15 yarım. Mana 15 yarım. Nechinchi bolasi? 2 3. Ikkinchi bolasi. Necha litr sut bor? 5-6 ta. 5 ta 6 ta shir bor. Narx 15 zo'r. Bozor necha so'radi? Necha? 15 ming. Ta 15 minggacha qildi. To 15 000 qadar. Bu uy yosh mahalliy. To 15 000 qadar. Mana barodarlar, ҳамин номерои ҳамин гов гусаладорро o'zi мепурсем. 23 000 қадага, 25 000 ҷӯшидиш мега, бо муомилаи хуб дорам. Мол аҳлишта ҳамашта 100% гарантия метим мега. Та нештага сут бар? 10 ta 9 ta beradi. 10 ta 9 ta 10 ta shir дорам. Номерда ayting. 909 909 37 37 30 30. Занг бизанам муомила. Занг бизанем, бо муомилаи хуб дорам. Нам хеле гов. Моли ёш, бақувватни. Дуюм гусала. Гусалаш гуножин ман. Марҳамат, занг бизанем. Ko'rsatganman buni bag'ana syomka qilaman. Nam хеле гов. Гусалаш ман. Ayting nomerda. Nomerda ayting. 900. Barodarim, mana bu yoqda govi baquvvat gov. Narxi 30 000 mega. Nechta suti bor? 10 ta bor. Ha, 9 ta 10 ta shir garantiya mana. Mana shu parchani nechi qildi? Nechi bozor nechi qildi? 21 21 000 qadar. Mol neki, moli raqobat. Nechinchi bolasi? Panjim gusala. Mana mardak. Al al al. Mana mardak tug'risha gavdali. Panjim gusala. Panjim gusala. Bu qachonmi g'unojin? Ayt. Ha? G'unojin. Aytasiz, nomer aytasiz? 909 99 52 59. Mana marhamat, zanг bizaning, atesh savdo mekani. 21 000 kadagi bozor. Bu bo'g'ozmi bu? Necha oylik bo'g'oz? 5 6 5 6 Ha, mana Azar bobolar tomosha qilib, ro'zada dam olib o'tiribdi hoji bobolar. Sadriddin ham shu yerda. Bu qancha narxi? 20 25 25 hazor mega ish bug'iz budash g'unujin. Yakun gusala da bug'iz. 25 bozor necha so'radi? 20 20 hazor qadar. Bu shuning bolasimi? Gusalay ham yo'q. Uni mana bu 68 67 yarim qilyapti. 6750 so'm, 7000 jo'sh edishmagan. Gusala bu qocha. Hech shans mavjud. Haf jo'sh edish. Buni o'zing bu qocha? Qocha. Chand kat bo'zim? Shashinim hazor kada. Isham mayda bu qocha. Shashinim hazor kada edi. Shu mayda bu qocha. Isha 6750 so'm kada istaydi. Ushlarni qo'shqaringda. Qancha bu? Qo'shqar qancha? Pulli narxi qancha? Buni nimaga aytmayman, men oldin so'rab yotibman. 3,5 ming. Bozor necha so'radi? 3300 qildi. 3300 so'm qadar qo'shqor. Chuqur farbe garmen. Qo'shqor. 3500 so'm deydi. Jo'shidish 3300 so'm qadar istaydi. Deyapsizlar. Живой вес. Ha, 46, 47 ham bo'lyapti savdo. 45, 46. 47 ham bo'lyapti. Bu kishi nima deyapti o'zi? Ha, 47 chili hafti надо, mana живой вес. Qo'shqor. Chili hafti надо. Chili 6 pursa desam, Jolibay aka chili 6 pursa. Qo'shqor bisyor daromad aka, mana hammasi qo'shqor ham bor. Bisyor ham qo'shqor. Nega yo'q, kalon. Mehnat qadaga edi. Mana barodaru kalontarin buqami buday. Kilo barkash 51 qad istamira. Mana hamira. Mana ira 20 21 hazor qad istasha. Narg'isi kimdan bo'lsa narg'isi. Bilmayman. Kalontar ham burada. Tarazga tortildimi bunlar? Tortilgan yo'qmi? Bilmayman. Zo'r bo'ladi. Oldi. Harbi, behat harbi. Bunisi necha pul ekan? Hech chansi muda jura? 35. Chand qat bozor ekan chiqadi? 48 kilo barkash. Kilo barkash. Mana era 48 живой вес qada. Ham kalon. Ham kalon. Mana ham xili narxini voy buqov. 950 qoldi. 950 dan bermadingiz, ha? Bermadim. 950 dedi, dedi. Necha so'm bo'lishi bularni? 1100 bo'lsa beramiz. 1100 dan, ha? Hazor satsin nima bo'lishi. Qo'shqarmi bular keyin? Urg'achi. Urg'achimi? Urg'achi ekan. Sherzodning qo'zisi ekan. Sherzod bittadan laykni bosdi. Ikkovi bir joydan 3,5 mingdan, ha? Qo'zini qo'shib. 7000. 7000 so'm. Mana barrosh kalon shidagi chuqur. Yusufandom kalon deydi. 7000 hardish. 21'dan 2100'danmi? Qo'shqarmi? Qo'shqarmi bular? Bozor nechidan so'radi o'pdim. 18'dan so'radim. 1800 nado'da o'pdim. 2000 satsin miydi? Qana matana nima oldingiz? Oldingizmi bir narsa? Yo'q, qimmat, arzon. Qimmat. Zo'r.